Hop demek ki 21. sualımızda etiliyip ki konusunun yasa uçusu 100 getin. Yasa uçusu biraz ki bana buyurlar yasa uçu. Hop. Uning asos tekisligi bilan tashkil qilgan burchagining sinusi 0,6 ga teng. Mana bu burchak alfa desak, ana shu sinus alfa teng ekan 0,6 ga. Hop, 0,6 ga 9,6 bo'lib qoldi. Konus o'q kesimining perimetrini toping. Bu perimetr nimaga teng? 100 ni 100 ga qo'shamiz hamda mana bu yerni ham qo'shib qo'yishimizga to'g'ri keladi, ya'ni 2r ni. Buning uchun bizga nima kerak? R kerak. Hop, r ni topishimiz kerak bo'lar ekan. Hop, r ni topishni nima qilamiz? Mana bu yerni 90 gradusligidan foydalanamiz. Mana bu yer to'g'ri burchakli uchburchak desak, mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan nimaga teng? R ga teng. Hop, r ning r hash qilib qo'ydik. R'ning 100 ga nisbati nima, ya'ni gipotenuzaga. Ular orasidagi burchakning kosinusini beradi. Demak, kosinus alfa ga teng. Bizda sinus alfa bor. Kosinus alfa nimaga teng? Ildiz ostida 1 minus sinus kvadrat alfa ga teng. Hop, 0,6 ning kvadrati 0,36 ga teng. Birdan 0,36 ketsa 0,64 qoladi. Undan 0,8 qoladi. Demak, bu 0,8 ga teng ekan. Hop, yoki bo'lmasa 8 taqsim 10 deb yozsak ham bo'laveradi. Mana bu 0 bilan bu 0 qisqarib ketdi, shunda r teng bo'ladi. 10 bu yoqqa o'tsa 8 ni ko'paytirsak 80 ga teng ekan. Demak, perimetr quyidagicha: 2 ta 100 ning yig'indisi 200 plus 2r nimaga teng bo'ladi? 160 qo'shsak 360 degan javob kelib chiqar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 22-chi misolimizda konusning yasovchisi 15 ga. Hop, mana shu konus bo'lsa yasovchisi 15 ga teng ekan. Yon sirti. Hop, yoyilmasining uchidagi burchagi 120 ga teng ekan, ya'ni fi mana shu uchida burchagimiz teng ekan 120 ga. 120 gradusga teng. Konus asosining diametrini toping. Ya'ni 2r ni so'rayapti bizdan topishni. Hop, endi bu yerda bizda shunday formula borki, r teng erting. Hop, L ko'paygan fi taqsim 2 pi degan formula bor edi. Nech bor yozdim buni? Endi bunga ko'ra Lmiz bilamizki 15 ga teng, fi imiz 120 gradus. Bu nima degani? Hop, 120. Hop, pastroq qo'ysak shuni. Hop, 120 ko'paygan pi taqsim 180 degan. Taqsim, ya'ni radianga o'tkazib olishimiz kerak. Gradus yozib bo'lmaydi. Gradus yozsak mana bu yerda to'g'ri javob chiqmaydi. Chunki radianda hisoblanyapti buni. Demak, 2 ko'paygan pi tenglik. Hop, bu yerda endi mana bu pi bilan pi qisqarib ketdi. Hop, mana bu 0 bilan mana bu 0 qisqardi. Bu 12 ni 2 ga bo'ldi 6. Demak 15 ko'paygan 6 taqsim 18 tenglik. Buni bunga bo'lsak 3, 15 ni 3 ga bo'lsak 5. 5 degan javob chiqar ekan. Endi bizdan nima so'ragan? Diametrini so'ragan, 2r ni. Demak 2r teng 10 ga bo'ladi. 5 ning 2 ga ko'paytsak, bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak bu yerda konus asosining radiusi 12 ga. Hop, konusning r teng ekan radiusi 12 ga. Yasovchisi 40 esa 40 ga teng ekan, l teng ekan 40 ga. Shu konus yoyilmasining uchidagi burchagini toping deyilyapti. Uchidagi burchagini topish formulasi hozirgi formuladan fi ni topilgan holatda teng bo'ladi. Hop, 2 r taqsim l ko'paygan 180. Hop, bu yerdan 2 r ning o'rniga 12, 2 ko'paygan 12 taqsim 40 ko'paygan 180 tenglik. Mana bu 0 bilan 0 qisqarib ketdi. 12 ni 4 ga bo'lsak 3. Hop, 3 ni 2 ga ko'paysak 6. Hop, 6 ni endi 18 ga ko'paytiramiz. 6 8 bo'ladi, 48 ning 8 i 4 yozsa 6 kara 1 6, 1 ni qo'ysak 108 degan javob kelib chiqadi. Bu esa mana A javobda keltirilgan.
Hop, demak 24-misolimizda konusning o'q kesimi teng tomonli uchburchakdan deya iborat deyapti. Konusning o'q kesimi bilamizki, mana bu aylansini tashlab borsak, mana bunday to'g'ri, mana bu teng tomonli uchburchak bo'lib qolar ekan, mana bu yer bu yerga hamda bu yer teng ekan shu yerga. Hop, agar konusning to'la sirti 243 ga teng bo'lsa, konus asosining diametrini toping. Diametr degani nima degani? 2r degani. Mana shuni topishni so'rayapti bizdan. Qaranglar. Bu yer r r'dan. Demak, mana bu tomon 2r ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Hop, endi to'la sirti formulasi mana bu. Unga ko'ra mana bu teng ekan 243 π ga. To'g'rimi? Hop, endi bu yerdan π bilan π ni qisqartirib boraylik. R ning o'rniga r yozaylik. Qavs ichida ham r, l ning o'rniga esa 2r yozar ekanmiz, chunki 2r ga teng ekan. Tenglik 243. Bu yerdan buni bunga qo'shsak 3r, to'g'rimi? Hop, endi 3r ni ko'paytirsak r ga 3r kvadrat teng bo'ladi 243 ga. Buni bo'lib boramiz bunga. 24 ning ichida 8 ta bor, buning ichida bitta bor. Demak, 81 ga teng ekan. Bundan ildiz olsak teng bo'ladi 9 ga. 9 deyilgan javob esa bu yerda hozir bizdan diametrni so'ragandi. 9 ni belgilash xato bo'ladi. Radius topib qo'ygan bo'lamiz. Demak, 2r nimaga teng bo'ladi? 18 ga. 18 deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 25-misolimizda konus asosining radiusi 6 ga. 6 ga, balandligi 8 ga. Konus yoyilmasining uchidagi burchagini toping. Uchidagi burchagini topish formulasi quyidagicha: f teng hop 2r taqsim l ko'paygan 180. Mana shu formuladan iborat. Hop, r bor, l yo'q. L ni topish uchun esa mana bu 90 gradusligidan Pifagordan foydalansak, mana bu 10 chiqadi, to'g'rimi? Demak, buning o'rniga 10 yozar ekanmiz. Shunda 2 ko'paygan 6 taqsim 10 ko'paygan 180 tenglik. Bu bilan bu nol qisqarib ketdi. Buni bunga ko'paytirsak 12 ko'paygan 18 tenglik. Bir-biriga ko'paytiramiz. Hop, 12 ni 18 ga ko'paytirsak 216 ga teng ekan. 216 gradus degan javob bo'lar ekan. Demak, bu esa mana B javobda keltirilgan. Hop, demak bu yerda aytilyaptiki, konusning to'la sirti asosining yuzidan 3 marta katta bo'lsa. Hop, S to'la sirtiga nimalar kiradi o'zi? S yon plus S asos. Mana shu 3 marta katta ekan nimadan? Asosidan, asosining yuzasidan, demak S asosdan. Bu yerdan bu biya qo'ysa nima qolar ekan? S yon teng bo'lib qolar ekan 2 ta S asosga. Hop, o'q kesimining uchidagi burchagini toping deyilyapti bu yerda. Mana bu o'q kesimi desak, bizda uchidagi burchak, mana bu burchak alfa desak, ana shu alfani topishimizga to'g'ri kelar ekan. Hop, endi mana shu holatda topamiz albatta. Hop, bizda mana bunday formula bor ediki, asosining mana bu burchakni bu yerda b alfa deyishgan, biz beta deylik, endi tepani alfa deb qo'yganligimiz uchun. Hop, s asosining yuzi teng s yon sirtining yuzasini kosinus betasi deymiz. Endi mana shunga teng degan formula bor. Bunga ko'ra yonning o'rniga mana bu yer ikkita asos qo'yaylik. Shunda s asos teng bo'lib qoladi 2 ta s asosga va ko'paygan kosinus beta. Bu yerdan bu bilan bu qisqarib ketsa, buning maxrajiga o'tsa nima qoladi? Kosinus beta teng bo'lib qoladi 1 taqsim 2 ga. Bu nima degani bu? Beta 60 gradusga tengligini bildiradi. Demak, asosining burchaklari 60 gradus. 60 gradusdan bo'lib qolsa nima bo'lib qoladi? Majburiy tepa ham 60 gradusga teng bo'lishga majbur bo'ladi, chunki muntazam uch burchak bo'lib qolar ekan. 60 gradusga teng ekan, demak u yer ham. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 27-misolimizda aytilyaptiki, konusning o'q kesimi muntazam uch burchakdan iborat. Shu uch burchakning yuzi esa 16 + 3 ga teng deyapti. Konusning to'la sirtini toping. Hop, mana shu konusning muntazam mana bu o'q kesimi, ya'ni aylanani yo'q deb tasavvur qilsangiz, muntazam uch burchak bo'lib qolar ekan. Mana bu yer, mana bu yerga teng bo'lgan. Demak, asosi 2 r ga teng bilasizlar. Demak, mana bu yer ham 2 r ga teng ekan. Hop, bu uch burchakning yuzasi esa 16 + 3 ga teng ekan. Bu nima degani? Mana buni bunga ko'paytmasining orasidagi 60 gradus burchagi yuzani beradi, to'g'rimi?
Demek 2 r köpeygen 2 r taksım 2 köpeygen kosinüs 60 gradi. Yani sinüs 60 gradi. Bana şu yüze böyledi. Yani ilzat 3 taksım 2. Şu tingeken 16 ilzat 3 ge. Bu yerden r'ni topib olaylik. Mana bu 2 bilan mana bu 2, bu 2 bilan bu 2 qisqardi, bu 3 bilan bu 3 qisqardi. Shunda r'ni r ko'paytsam r kvadrat 16 dan ildiz olsam 4 ga teng. Demak, radius 4 ekan. Radius 4 bo'lsa l nechaga teng bo'ladi? 8 ga. Endi bemalol mana bu formuladan topishimiz mumkin to'la sirtini. S to'la nimaga teng? Pi ko'paygan r, r 16 ga 4 ga teng. Qasida 4 plus 8. Bu nimaga teng? Pi ko'paygan 4 ko'paygan 12. Qo'l ko'paytsam 48 pi degan javob bo'ladi. Bunday deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak bu yerda konus o'q kesimining ikki tomoni 4 va 9 ga teng deyiladi. Shu yerda shartida sal neto bo'lganimcha bu yerda qaranglar, mana bu L L dan bo'ladi har doim. Xo'p, demak bu yerda mana bu yerda 9 dan deylik. Mana bu yerda esa 4 deylik. 4. Demak, mana shuning yon sirtining yuzini topish uchun esa mana formuladan foydalanamiz. Unga ko'ra r nechaga teng bo'ladi? Buning yarimi 4 ning 2 ga. L nechaga teng? 9 ga teng ekan, demak. Xo'p, s yon nimaga teng bo'ladi? Pi ko'paygan buning bun ko'paytmasi, ya'ni 9 kerak 18. Demak, 18 pi degan javob bo'ladi. Bunday deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, kitobning tekshirib ko'raylikchi. Demak, bu yerda ham javob bo'lar ekan. Demak, bu yerda shartida qandaydir kamchilik bor. Ya'ni bu yerda asosining asosi, misol uchun mana shu bo'lgandagi o'q kesimining asosi 4 ga, ikkoni esa 9 ga teng deganda juda ham to'g'ri degan shart bo'lardi. Demak, bu yerda C javob bo'lar ekan.